Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun Kasb tumaniga, demak, pritsepimizni доставка qildik. Mashinamizda. Xo'p. Old tortqichlar Schwiller, ramalar Schwiller. Demak, qarshidan pochtalar bor ekan, pochtalarni ham olib kelib berdik birdaniga. Доставка ning ichida. Ramalari mana Schwiller, toklari ulangan. Ozki Schwillerda ishlagan, mana bunday plankalar qo'yilgan. Спица Kobalt razor olinadi. Yuk ortilgan holatini ko'ryapsizlar mana. Demak, mana shu yuk ham işte bir tonnacha chiqib qoladi. Balon holatlari ideal. Ko'rishingiz mumkin, чётко qilib доставка qilib berdik. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, 88 044 73 74 telefon raqamlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'p, Qarshi Avtopritsep kanalimizga, YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'linglar. Layk bosinglar, kommentariy qoldiringlar. Bundan-da qiziq, demak, videolarni chiqarishda davom etamiz. Ya'ni qanday tormozi bor, tormoz sistemadagi, ручной sistemadagi, demak, pritseplarda, baquvvat pritseplarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, charchamanglar, azizlar.